J'ouvre le mur tout de moi. Allez, allez, allez. Oh! Allez, allez, allez. Allez, allez, Agar siz hozir bizni eshitayotgan bo'lsangiz, demak Milliy telekanalda MTV Show'ning navbatdagi soni boshlanyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum MTV Show ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Oddiy boshladim-a? Xuddi radio boshlovchilarining kastingiga o'xshab ketdi. Boshladik gap yo'q. Boshladik. MTV Show. MTV Show. Dasturimiz avvalida doimgidek Ulug'bek Xoliqov boshchiligidagi Barlos guruhiga qarshilaringiz. Demak, Jinizbek. Oo, xush xabardan boshlaymiz. Qanaqa? Xalqaro havaskorlar o'rtasidagi boks federatsiyasi Osiyo chempionatini Toshkentda o'tkazishga qaror qilibdi. Oo, va nihoyat, va nihoyat. Qanaqasizlar? Demak, demak, mana xalqaro havaskorlar boks uyushmasi Toshkent shahrida Osiyo 2017 musobaqasini o'tkazish uchun qaror qabul qildi. Bu yil biz barcha havaskor bokschilarni kutib qolamiz Toshkentda. O'shanda bizning bokschilarimiz o'z uyida ham, nafaqat Rioda, o'z uyida ham bizni xursand qilishadi. Biz bevosita ularning janglarini tushib, o'z ko'zimiz bilan tomosha qilishimiz mumkin bo'ladi. Bitta yangilik bor, yaxshi yangilik. Xo'sh, o'zimning sohamdan kelib chiqib, Abdulla Arifni Jannatga yo'l degan librettasiga o'zimizni ukamiz Nurali Erkayev kompozitor yaxshi opera oratoriya yozdi. Xudo xolasa shu yili tomoshabinlarimizga taqdim etadi. Buni Oynoi Jahon orqali tomosha qilishingiz mumkin. Bu bizni mana madaniyatimizga yana bir katta xazina bo'lib kirib keladi, xudo xolasa. Yangi opera. Umid qilamiz. Umid qilamiz. Kutamiz. Bunda o'zimizni elimizga xizmat qilayotgan yaxshi katta-katta opera xonandalari ishtirok etadi. Bas, bariton, xor jamoasi va orkestrlar bilan juda ham professional darajadagi yozilgan opera. Shularni menga yoqdi, Jenisbek, o'zingiz haqingizda gapirgan joyingiz. Xalq hurmatida bo'lgan juda ham iste'dodli opera ijrochilari ijro etadi. Opera oratoriyasi Abdulla Oripov asari asosida yaratilgan. Kutamiz, demak, eng iste'dodli opera ijrochilari kuylashar ekan. Shunaqangi yangiliklaringiz yo'qmi sizda? Bor. Bundan ham yaxshi yangilik bor. Qarang. At-Termiziyni bilasizmi? Bilaman. At-Termiziy haqida nimalar bilasiz? Endi juda ham ko'p ma'lumotga ega emasman-u, lekin shu insonni ozgina umri bilan qiziqqanman. Ko'rdingizmi? Mana ham juda ham ko'p ma'lumotga ega emasman. Aynan mana shu holatni to'g'rilash maqsadida hammamiz At-Termiziy haqida ko'proq ma'lumot bilib olishimiz, ko'proq ma'lumotga ega bo'lishimiz uchun Imom At-Termiziy ilmiy o'rganish markazi barpo etilyapti. Surxondaryodami? Surxondaryoda. Shunda biz chuqurroq o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, albatta. Surxondaryoga xudo xolasa boramiz. Xudo xolasa. Siz borishingiz shart emas u yoqqa. Siz borsangiz faqat xalaqit berasiz. Olimlar ishlashyapti o'zlari o'rganishyapti. Siz nima qilasiz yoqqa borib? A men ey, tezroq ishlanglar deb turmaymanmi? Yo'q, bu tezroq ishlatadigan ovoz emas. Faqat xalaqit, ey, tezroq ishlanglar. Yo'q, bunda odam tezroq ishlamaydi. Qarang, Jenisbek. To'yingizni eslaysizmi? Nimani? To'yingizni. To'yiz bo'lgan kunni. Ha, eslayman. Aniq esingizda, qaysi kun? Eslayman, to'y bo'lgan kunni. Sizmi? Jenisbek, men bekorga to'yiz haqida so'ramadim. Xo'p. Bugun Nigora aynan mana shu to'y mavzusida chiroyli material tayyorlab kelgan ekan. Qani, eshitaylik bo'lmasa. Kutib olamiz, Nigora, marhamat, MTV Show dasturida. Она сумасшедшая, но она моя. Танцует до утра, поет ша-ла-ла-ла-ла. Ша-ла-ла-ла, о-о-о. Ша-ла-ла-ла, э-э-э. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Джейнис. Нигора хан, сізді студиямызды көріп, жүдайым құрсан болдық. Қанақа яңгеріклеріңіз бол? Мана, сізді көргенімден құрсанман бүгін.
Bu gal nima haqida gaplashamiz? Saqich, Xorazqand, nima mavzu? Yo'q, bu gal saqich, Xorazqand haqida emas. Bu gal to'y haqida dedingiz. To'y haqida ham deb bo'lmaydi. Iya, biz xalqni aldab qo'ydik. Qo'yish. Yo'q, bu to'y haqida emas. Lekin to'y haqida ham ozgina to'xtab o'tishimiz mumkin, lekin bu to'y haqida emas. Menga umuman farqi yo'q, nima haqida gapirishni, to'y haqida, to'y haqida. Qo'yish. Men bugun fotosurat olib keldim. Mana ekranga qarashingiz mumkin. O'o. Erkaklar sarposi. Ha, bu erkaklar sarposi do'koni ochilgan emish. Toshkent shahrida bozorlarimizning birini ichida. Nima sotiladi endi bu yoqda? Erkaklar sarposi. Har bir kichkina qiz kichkinaligidan katta bo'lganda kelin bo'lishni orzu qiladi, to'g'rimi? Albatta. Har bir qiz orzu qiladi desangiz ham bo'lardi. Har bir kichkina qiz katta bo'lganda turmush qurishni orzu qiladi. Xo'sh. Albatta, hamma orzu qiladi. O'g'il bolalarning orzusi esa sal boshqacharoq. Ular qizga turmush qurmasligini orzu qiladi. Ha, shunday desa ham bo'ladi. Lekin endi menimcha o'g'il bola farzand tug'ilganda ham mana shu do'konga o'xshagan do'konlarga borib sarpo yig'ishingiz kerak. Chunki hozirgi kun o'zgarib bormoqda, erkaklar ham o'zgarmoqda. Balki kimdir uchun bu yaxshidir, lekin sizlar uchun nigora bo'ldi. Menga yoqmayapti bu gaplar bu qizga. Bu erkaklar ham o'zgarib boryapti, hamma o'zgarib boryapti. O'zgarmoqda, bu haqida gapirish kerak. Chunki ba'zi bir erkaklarimiz bo'lajak qaynona qaynotalariga kiyimlar olib berish, hattoki mashina olib berish shartini qo'yishmoqda ekan. Endi siz balki qizni ko'rmaganingiz uchun buni noto'g'ri deyotgandirsiz. Yo'q. Endi qiz qanaqa bo'lgan taqdirda ham erkak g'ururi shu narsani yo'l qo'yadimi? Masalan, siz uylanayotgan bo'lsangiz, yo'q, mana erkak g'ururi, topa-to'g'ri erkak g'ururi qaynatasi kuyovman sizga olib beraman degandan keyin bechora yo'q deya olmaydi. U gapini qaytara olmaydi. Siz o'zingizdan kattaga yo'q degan bo'larmidingiz? Nima? O'zingizdan yoshi katta odamga yo'q degan bo'larmidingiz? Nima to'g'risida? Agar mana shunaqa narsa olib beraman senga desa yo'q. Qanaqa narsa? Zo'rda. Sinovda baliq emasmisiz? Yo'q. 3 soniyada xotira o'chib ketar ekan. Zo'r. Yo, endi ularni qaynatasi olib beraman deyotgani yo'q-da. Sizga kelib shikoyat qilishyapti-da qaynatalar. Endi menga mas'ul. Demak, siz butun O'zbekiston bo'yicha qaynatalarni muhofaza qilish tashkiloti boshlig'isiz hozir. Albatta. Xo'sh. Endi qaynatalarga ham qiyin-da. Sizni qaynatangizga qiyin bo'lishi mumkin, bezusul. Yo, meni qaynatamga qiyin emas. Xo'sh, yana nima mavzu demak? Bu mavzu erkaklar o'zini g'ururini, menimcha, yerga urishi kerak emas, o'zini buyum kabi baholashi kerak emas. Chunki o'zbek erkaklari butun dunyo bo'yicha mashhur mardligi bilan. Menimcha shunday bo'lib qolgani juda ham yaxshi bo'lar edi. To'ppa-to'g'ri, fikringizni har tomonlama qo'llab-quvvatlayman. Mashina, uy-joy, kiyim-kechakka erkak kishi e'tibor berish kerak emas. Lekin shu o'rinda qizlar ham yigitlarni kiyimi, mashinasi, uy-joyiga e'tibor berish kerak emas, aziz qizlar. Bo'lmasa kelasi safar birorta Nigorbek keladi-da, sizga qizlar haqida gapirib berishni boshlaydi keyin. Yo'q, qizlar haqida ham men gapirib o'taman, lekin bugun emas. To'ppa-to'g'ri, bugun emas. Bugun yana nima gapingiz qoldi bizga? Bugun gapim qolmadi. Sizlar bilan Nigora bo'ldi. Rahmat sizga. Jenisbek tinchlikmi? Mashina olib beryapti degan payt xafa bo'lib qoldingiz? Yo'q, men bu narsadan unchalik tushunmayman-da, chunki biz Qoraqalpog'istonda sarpo yo boshqa narsa degan narsalar umuman yo'q desam ham bo'ladi. Chunki biz qizlarga yoki o'g'il bolaga degan narsa yo'q. Bolalar agar qizini yaxshi ko'rsa, qiz ham rozi bo'lsa, biz olib qochib ketamiz, undan keyin hech narsa kerak emas. Yashayveradi bemalol. Demak, hozir tushunishimiz bo'yicha Jenisbekning turmush o'rtog'i ham MTV show dasturini ko'radi. Demak, Jenisbek, endi bevosita bugungi dasturimiz mehmonini tanishtirsak ham bo'ladi. Albatta. İlk bora MTV show dasturida xushovoz xonanda, o'ziga xos yo'nalish sohibi Masrur Usmonov, marhamat, kutib oling. We come to floor to give up who we are. So let's raise the bar and a call to the sun. Assalomu alaykum.
Xush kelibsiz. Assalom. Assalomu alaykum. Ko'rdingizmi qanchalik yaxshi ko'rishadi sizni mana. Jenisbek. Tomoshabinlarimiz, muxlislaringiz hammasi. Rahmat. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Ayniqsa hamma siz muxlislaringiz mana. Hamma muxlislaringiz mana shular mana. Bor yo'q, ha? Bilaman, Sardor Rahimxon keladi deb chaqirib oldik. Yo'q, unaqa emas. Haqiqatan siz muxlislaringiz gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat, borlariga shukr. Ijodingizni hurmat qiladigan odamlar juda ham ko'p ekan, zo'rg'a sig'dirdik hammasini mana, ko'rdingizmi? O'z joyingiz juda ham kichkina ekan. Joyimiz sizga atalgan. Bir narsa deb bo'lmaydi-da ma'nimda, jenisbek. O'ylab gapirishim kerak ham. Men bilan gaplashavering, savol beraveradi menga nima qilasiz. Ha, tinchgina siz bilan gaplashaveraman, bo'lmasa Mirshakar bu yerda. Uni baqirib qoladigan odati bor jenisbek. Deb agar gap yoqmasa. Masrur aka, yaxshimisiz? Nima yangilik? Nima qanaqadir qiziqarli voqealarmi, yangiliklar bilanmi keldingiz? Latif aytib bering, nima deysiz-da? Ijodingizda qanaqa o'zgarishlar? Ijodimizda yangiliklar bor, xudo xolasa. Ikkita uchta yaxshi qo'shiqlar yozyapmiz. Bitta yangi Kapalak deb nomlangan qo'shig'imiz yaqinda studiyadan chiqdi. Hozir klip olish ishlari boshlangan, ya'ni ssenariy yozilyapti. Lekin birozgina shu havo ozgina ochilib bersa bo'ldi, syomka ishlarini boshlab yuboramiz. Qanaqa kapalaklar haqida ashula bu? Yo'q. Oddiy kapalak, bu yerda sevikli yori, ya'ni o'sha go'zal qizi sevgilisini kapalak misoli ko'rib, nozikligidan bir majoziy ma'noda aytilgan. Men bilamanki, kapalak faqat bir kun yashaydi degan nima bor-da, masalan. Qo'shig'ingiz necha kun yashaydi deb o'ylaysiz? Uyg'onib nima qiladi-da, kechqurun shunaqa sevgi haqidami yoki umrbod sevgi? Yo, endi hamma har xil tushunadi buni. Bu yerda kapalak deb o'sha hali aytganimdek, o'sha qizni shunaqa go'zallik, kapalak juda ham go'zal va nozik hashorat turiga kiradi-ku. Endi bu yerda shu qizni shunaqa go'zalligidan, nozikligidan shu kapalak misoli qilib, yo, demak, klipingizni kutamiz sizni. Lekin har doim mana bizning qo'shiqchilarimiz endi ijod qilaman deyshganda, yo, ob-havo noqulay keladi yoki boshqa bir sabab bilan, demak, to'xtab turadi. Yo'q, har bir narsani o'ziga yarasha bir chiroyli bir nima deydi? Yaxshi ko'z bilan qarash kerak, yaxshi. Balkim shu narsa bir chiroyli bir ijobiy natija bilan tugallanadi. Albatta. Har doim hamma narsani bir yaxshilikka yo'yish kerak. Shuning uchun bu narsaga hayotda pozitiv qarash kerak. Yaxshi tomonlarini topish kerak. Chiroyli qarashga o'rganib qolganman. Shunda ssenariyni ham yaxshilab ishlashga vaqt bo'ladi, bemalol. Albatta, albatta, shoshmasdan. Lekin hozir kunda shoshmasdan tez-tez ishlash kerak bo'lgan payt bo'lib qoldi. Sal to'xtasangiz hech kim kutmayapti. Yo'q, o'tib ketib qolyapti. Mana boshlanishda ham bir shakar mendan o'zib ketyapti-da. Baribir ham ikkalamiz birga boshlaymiz, shoshaverasiz, shoshaverasiz. Ko'chada yurganda ham orqangizdan yugurib yuraman. Siz haqiqatdan bo'ldi qiling, men orqamdan yugurish. Nega odamlar g'alati qarayapti? Yo, endi qarang, siz qo'shiq haqida so'radik. Demak, klipingizni kutib tomosha qilib, keyin yana bir sizni chaqiramiz bu yerga. Maslahatini alohida qilamiz klipni. Kino masalasida men nimagadir oxirgi payt qo'shiqchilarni chaqiryapmiz, lekin hamma kinoda o'ynagan bo'lib chiqyapti oxirini olib qarasak. Sizning kinoga qanaqa aloqangiz bor? Kinoda o'ynagan deyshti sizni. Lafzi halollar degan bir ajoyib film bor ekan. Lafzi halol degan ashulasi ham bor. Demak, o'sha ashula bo'lgani uchun balki kinoda chiqqandir. Hozir o'zlar aytsinlar qanday shu gaplarni? Yo, lafzi halollar deb nomlangan bir qo'shiq yaratdik. Aslida u qo'shiqqa klip suratga olmoqchi bo'ldik-da, klip ham suratga olindi. Keyin qarasak, klipda qo'shiqni ma'nosini, qo'shiqni bir qo'shiqda bo'lishi kerak bo'lgan bir ko'rinishi bizga ko'yinimizdek qilib klipni chiqarib bera olmadi. Chiqarib bera olmadi. Ya'ni qaysi ma'noda klip faqat trikdan iborat klip bo'ldi-da. Chunki bu 4 minutlik qo'shiqning ichida bizga bu qo'shiqda mujassam bo'lish kerak bo'lgan ma'no mohiyatini bizga klipga sig'dirish qiyin bo'ldi. Qiyin bo'ldi. Shuning uchun aynan shu qo'shiqqa atab ssenariy yozildi. Shuhrat Nuraliyev rejissyor ham ssenarist Shuhrat Nuraliyev tomonidan va bosh rolda albatta o'zim ijro etdim. Demak, siz aytmoqchisizki, qo'shiq yozib, klipga sig'magani uchun kino bo'lib ketib qoldi. Yo'q. Qaysi ma'noda? Endi hazilomiz bunaqa tushunish ham mumkin. Endi jiddiy tushunadigan bo'lsak agar. Ha, jiddiy o'tiribsizmi? Birinchi taassurot aldamchi bo'ladi, bekor yaqin deyapsiz. Qo'sh. Demoqchi bo'lganim, biz o'zi aslida klipni juda ham keng ko'rinish topmoqchi bo'ldik-da, lekin aynan klipga bu qo'shiqdagi ma'no sig'madi. Shuning uchun klip trek ko'rinishi topib turib, alohida bu qo'shiqqa film suratga olishni rejalashtirib,
ikkalovi klip ham kino ham bir paytning o'zida bu fikr keldi bizaga. Faqat ketma-ket birinchi avval klip suratga olinib, keyin kinoga o'tildi. Endi shu yerda yana bitta savol, shu nimangizga, gapingizga. Masrur Usmonov hayotda qanaqa inson nimasi? Masalan, siz ashulalarimizni ko'p eshitamizmi mana? Ona jonim meni so'zlarini tinglang, ona jonim. Hayotda ham shu faqat ona jonim deyurasizmi yoki o'zingiz ham bir yaxshi bilib yoki o'rtoqlarim ham deysiz demoqchimisiz? O'rtoqlarim deydigan joyingiz bormi? Jannat onalar oyog'i ostida. Albatta. Men bilmadim, Jenisbek bu savolimiz. Men bilmadim Jenisbek bu savolni berganda qanaqa javobdan umid qilgan. Aniq bunaqa javob bo'lishi aniq baribir. Hayron bo'ldim, shuning uchun mayli. Yo'q, biz oldin kelishib olganmiz. Men shu savolni beraman, siz mana qilib javob berasiz deb kelishib olganmiz. Shunda aqlli ko'rinib qoladi. Demak, siz hozir aqlli ko'rindingiz. Gap bo'lishi. Yo'q, qanaqa insonsiz mana? Ayting o'zingiz mana. Tomoshabinlar o'tiribdi. Endi nima desam ekan? Qattiq qo'lmisiz yoki ko'ngli bo'shroqmisiz? O'zimni xarakterlarimni sanaydigan bo'lsam, masalan, mana aldash oson. Buni sezdik. Sezdingiz? Sezdim. Shu o'zi hayotda ko'p men pand beradigan tarafi ham birovga ishonib, qaysidir hamma gapga ham ishonavermaslik kerak degan bir anaqaga ham to'g'ri kelib qolgan hozir. Masalan, nimadan pand yegansiz? Nimadan? Bo'ladi-ku. Pand yegan paytlaringiz to'g'rimi? Masalan, mana masalan mirshakardan pand yegan joyingiz bo'ldimi? Yo, mirshakar endi o'zimiz ukamiz nimaiki gap bo'lsa, hazil-huzul bilan aksincha, mirshakar bilan gaplashsa odam kayfiyati ko'tariladi. O'rganing. Mana. Mana unaqa odam gapirish kerak. Siz eplab alda olmaysiz ham. Yo, lekin o'zim qattiq qo'llikka kelsak, nima deydi? Talabchanman. Masalan, farzandlarimdan, masalan, o'qishlari haqida yoki bo'lmasam, ularni yurishtirish umuman odobi, shu narsalarga e'tibor berib, juda ham talabchanman. Ya'ni ayolim aytadi, ba'zida juda ham qattiq qo'llik qilyapsiz deydi. Shundan kelib chiqib, hozir xarakter haqida so'raganingizga, demak, azgina qattiq qo'lligim bor ekan. Demak, ekranda onajonim bo'lgan bilan uyda o'g'lim. Ha, ana shu narsa kerak edi-da menga. Sizga shu narsa kerak lekin. Chunki hamma mana masalan ko'p aylantirgansiz shu klipingizni. Onajonim meni buni boshqa bolalar ham ozgina nima deydi, hazil qilib aytib chiqqan joyi bo'lgan. Lekin bunaqa xarakteringiz borligini tomoshabinlar bilmagan. Mana bilganda hazil qilmasdi. Mana MTV show orqali bilib oldi. Endi oilada baribir qattiq qo'lroq bo'lmasa bo'lmaydi. Oilada farzand tarbiyasida qattiq qo'lroq bo'lish kerak. Siz bilishimizcha sharqshunoslik institutida ta'lim olgansiz. To'g'ri. Qaysi yo'nalish bo'yicha, qanchalik bu sizning san'atda hozir sizga qo'l kelyapti bu bilimlaringiz? Endi men Toshkent davlat sharqshunoslik institutini iqtisod yo'nalishi bo'yicha ta'lim olganman. Endi iqtisod menimcha mana kino bo'lishiga nima sabab bo'lgan? Ichkaridan qo'shiqchi klip qilsa, iqtisodchi kino qilamiz degan ichkaridan. Iqtisod nafaqat qo'shiqchilik yoki boshqa sohada, umuman hamma sohada kerak bo'lgan fan, kerak bo'lgan kasb deb o'ylayman. Menimcha iqtisod hech qachon hech kimga pand bermaydi ham, xalaqit ham qilmaydi. Shuning uchun albatta iqtisodni bilgan juda ham yaxshi. Bu yordam beradi. Aksincha, endi qarang. Siz hamkasblaringiz ijodiga qanaqa qaraysiz? Kimlarning qo'shig'ini eshitib borasiz? Kimning ijodini kuzatib borasiz? Misol uchun mana Mavluda opa, Sardor O'rtach kuzatib boradilar. Siz kimni kuzatib borasiz? Bizani, o'zimizni. O'zimizni keladi. Men hamma hamkasblarimiz, masalan, Shohruxxonni ham, Sardor Rahimxonni, Jenisbekni mana. Jenisbekning oxirgi qo'shig'i qaysi biri? Yo, shu oxirgi qo'shiqlarini qaysi edi o'zi? Men o'zi ham bilmaydi aka. Men bekorga bu savolni bermadim sizga. Hozir siz bilan bitta sahifamizni boshlaymiz. Hop. Sahifamiz nomi Google kuylaganda. Google kuylaganda hozir ba'zi bir o'zbekcha yoki ruscha qo'shiqlar matnini Google kuylab berdi bizaga. Siz qaysi qo'shiqligini topishga harakat qilasiz. Demak, boshladik MTV showda Google kuylaganda Masrur Usmonov bilan. Birinchi qo'shiq. Men topishim kerak bo'ladi. Siz topishingiz kerak bo'ladi originalini. Yo'ngir yo'g'a versin kech g'isha, yo'ngir da chiroyli shahar, bambiyinda kup yo'ngir, har kun yo'ngir, yo'g'ar yo'ngir, sivar shahar, amitab xe bachan, aishik bachan, yana jayok bachan, ayuasi bachan, amitab xe bachan. Sardor Rahimxonni, anu, amitab bachan, Bollywood degan mashinaga qo'shiq bor. Xo'sh, agar to'g'ri bo'lsa original.
chiroyli shahar. Sardor Rahimxon Bombay qo'shig'i. Bombay, Bombay. Navbatdagi qo'shiq marhamat. Lati tonki dagi yonimda yuksan. Soginaman seni jonim nega sen kelmaysan. Sen meni buzalam, sen meni asalam. Yonim gaborsam nega meni aldaysan. Bunchvar zursan bunchavar buzalsan. Jonim seni saginsan. Shohruxxonmi? Qaysi qo'shiq? Bunchalar sansan. Agar to'g'ri bo'lsa original. To'ppa to'g'ri, Shohruxxon, bunchalar zo'rsan. Demak, navbatdagi qo'shiq, marhamat. Qani? Buyuk baxtim san ugli meni, doim sendan men suraiman ugli meni sakla. Yo'l varaman bilasan, kanchalik sivaman ularsiz, men yishay almayman, salim mani shakari. Diqqat bilan tinglashyapsiz, xo'sh? Qaysi so'zlarni tushundingiz? Asalim, shakarim, bir narsa. Shunga o'xshagan so'zlar. Rayhonni qo'shib emasmi qana? A? Asalim, shakarim shunga o'xshagan narsalar. Rayhon emasmi qanaqadir qo'shiq? Rayhonni qaysidir qo'shiq emasmi demoqchi bo'ldim-ku. Mana original, marhamat. Rahmat. Demak, to'ppa to'g'ri, Rayhon. To'g'ri topdingiz. Asalim shakarim degan ikkita so'zdan ham rayhonligini topib olsa bo'lar ekan, demak. Demak, navbatdagi qo'shiq, eng oxirgi qo'shiq topishga harakat qilamiz, marhamat. Xo'p, xo'p. Kuzyoshlari aralash yomgir yigladika malak qo'sh kuzyoshlari aralash yomgir yigladika malak qo'sh chak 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 kuzyoshlar. Xo'sh, qaysi so'z ajrata oldingiz? Bu tatarcha qo'shiq, chak chak degan. Hayron bo'ldim hozir. Ano, yangi guruh chiqdi-ku hozir. Bitta bola, bitta qizmi? Yo, bitta qiz, bitta bola. Ha, bitta qiz, bitta bola. Unda Farhod va Shirin. Unda Farhod va Shirin. Xo'sh? Yo, Farhod va Shirin emas. Yaqinda o'tgan yili yangi ijod boshlashdi. Via Marakan. Vo! Via Marakan. Via Marakan. Juda ham yaxshi ijod qilishyapti. Menga yoqadi. Zo'r ijod qilishyapti. Rahmat sizga Via Marakan. Aytmoqchi, Via Marakan hozir qolgan hammasi yozilgan treklar ketdi. Via Marakan jonli aytib berdi hozir mana bu yoqda ular. Via Marakan chaqirsangiz keladigan odamlar shunday. Bemalol kelib bitta qo'shiq aytib berib ketishaveradi. Lekin eslolmaganingizga xafa bo'lishdi menimcha. Demak, qarang. Shuning bilan tugadi deb ayta olmayman sizga, chunki keldingiz to'rtta qo'shiq topib ketavermaysiz MTV showdan. Xo'p. Bizda rebuslarimiz bor. Siz bilan hozir bu kim sahifasini sekin boshlaymiz. Ketdik. Marhamat, studiyamiz o'rtasiga chorlab qolamiz sizni. Bu kim sahifasini boshlaymiz siz bilan. Demak, hozir kim bu degan sahifamizni boshlaymiz. Men sizga hozir ketma-ket ba'zi bir predmetlarni, rasmlarni ko'rsatishni boshlayman. Bularning hammasini mantiqan o'ylab qarasangiz, bitta odam birlashtirib turadi. Kim haqida gap ketayotganini topishingiz kerak. Men ham bilmayman, lekin mendan najot kutmang. Jenisbekdan ham najot kutmang, maslahatlashishingiz mumkin. Ko'zimdan sezildi-da Jenisbek, a? Najot istab qarayapti. Ha, najot istab qaradi. Najot istab, mana birinchi bo'lib shlyapa. O. Karatisa? Karatisa. Yo, qarang, bu shlyapa ham bog'liq, a bunga. Bir-biriga bog'liq hammasi. Hamda mana. O. Meni mayli, men xo'sh. Menda variant bor. Jenisbek, to'g'ri javob topsangiz aytmang. Hop. Kelishdik-a? Siz o'ylab ko'ring, birinchi kim haqida gap ketyapti? Kim haqida gap ketyapti? Nomerni bilmadim-u, lekin ikkalasiga javobim bor. Nomer, mana bunaqa nomer taqmasa kerak-u. Endi bilmadim. 60 qatdiki. Qayerdiki 60? 60 qayerdiki? Qatdiki? 80 Navoiyniki. 80 Buxoro, 60 Andijon. Andijonmi? Andijon, ha? Andijonning odami. Andijonning odami. Xo'sh. Karatist o'zi, shlyapa kiyadi. Demak, andijonlik karatist shlyapa kiyadigan kim? Kim? Masalan, sekin boshlovchiga savol do'stlardan. Kim, ha, Jesbek? Mayli, men hozir o'zim variantimni aytaman. Men ham lekin shoshmaysiz, qo'rqmang, men borman. Ayting, ayting. Kim? Qani masalan, ayting, kim? Masalan, siz kim deb o'ylayapsiz hozir? Mana men hozir o'ylayapman, andijonlik shlyapa kiyadigan karatist deb. Ismini saytishingiz kerak. Yo, men ham shunaqa deb o'ylayapman. Andijonlik shlyapa kiyadigan karatist mana. O'zi karatist. Mashhur insonlardan. Andijonlik shlyapa kiyadi. Birinchi bo'lib tozalab filtrlab olaylik. Andijonliklardan, mashhur insonlardan kimlarni bilasiz? Ozodbek emasmi u endi? Yo, endi. Xo'p, Ozodbek Nazarbekov karatega aloqasi yo'q, misol uchun. Umuman hayotingizga keladigan andijonliklar, Bobur misol uchun. Kim masalan siz? Bobur. Yana
Ozod Beynazarbek. Masalan yana. Men o'zim to'g'ri javobni aytmayman sizga baribir. Shuning uchun meni gapirtirganingiz foydasi yo'q. Menimcha bu biz bilan birga ishlagan oldin Valijon Shamshiyev bo'lsa kerak. Valijon Shamshiyev to'ppa to'g'ri Andijonlik, garatchi hamda shlyapa. Ana. To'g'ri. To'ppa to'g'ri. Oldin shlyapa kiymasi oxirgi paytda kiyadigan bo'lib qoldi. Ha, men oldin shlyapa kiymaydigan paytlarni eslab qoldim. Yo'q, Valiyaga juda ham xafa bo'ladigan odam, ko'ngilchan inson. Xafa bo'ldilar, borib uzr so'raysiz. Ha, bo'ldi. Yoki men telefon qilib eslatib qo'yaman. Demak, davom etamiz. Hit. Hop. Mani qo'shig'im haqida ketyapti. Bolalar yig'layapti, qizlar yig'layapti. Bo'lishi mumkin. Fanatlar bu shekilli. Albatta fanatlar. Bu bilmadim. Qanaqadir. Mo'ylov bormi? Menimcha bu soch. Sochmi? Bu soch. Shunaqa bir baquvvat sochda bu mana. Juda ham baquvvat. Qanaqadir shampunni reklamasiga o'xshaydi. Mana shunaqa soch bu. Hamda mana bunaqa rasm. Xo'sh, kim bo'lishi mumkin bu? Bu ekan. Demak, u juda ham mashhur. Juda ham mashhurligi mana yig'layotgan tomoshabinlardan ma'lum. Xo'sh. Bo'ldi. Topgandek bo'ldim. Demak, bu lekin men buni tushunmay turibman. Hozir agar javobni to'g'ri aytgan taqdiringizda ham har birini tushuntirib berishingiz kerak. Shuning uchun o'ylab ko'ring. Yo'q, siz bizga mantiqiy zanjir hosil qilib berishingiz kerak. G'alati bo'lar ekan, ular haqida gap ketsa, men mantiq deb tursam. Xo'sh. Mana shunga hayron bo'ldim. Yo'q, men ayting, kimga ayting? Men o'ylashim bo'yicha, masalan, bu yerda muxlislarni juda ham ularni yaxshi ko'rib ular uchun juda ham nima deydi? Jon kuydirib, muxlislik qilib turibdi. Haqiqiy muxlislik qilishayotganligi rasmlarini ko'rib, yana bu hit degan yozuvni ko'rib, hamda bu yerda rasm turibdi. Uchovlon turibdi. Men o'ylashim bo'yicha bu yoshlarimizning eng hozirgi kunda sevimli guruhlaridan Ummon guruhi deb o'ylayapman. Xo'p, qarang. Ummon guruhi to'ppa to'g'ri mana. Ummon guruhi qo'shiqlari kimgadir yoqadi, kimgadir yo'q mana. Ha, kimdir Ummon guruhining qo'shiqlari uchun yig'layapti, kimdir kulyapti. Kimdir mana Ummonning konsertiga tushdim deyapti, kimdir shunga men 50 ming berdimmi deb yig'layapti. Har xil narsa. Bu nimaga bu? Bu lekin shuni tushunmay turibman. Bu buni tomoshabinlarimiz tushunib turishibdi. Ummon guruhining qo'shig'i bor, qoldi so'nggi tola degan. Soch tolasi bor, so'nggi tola. Demak, Ummon guruhi. Davom etamiz, keyingisi. Alisher Usmonov. Alisher Usmonov. Bu nimadan? Kinofilmdan. O'tgan kunlar. Hamda? O'tda tishi og'riyapti. Yo'da tishi og'riyapti. Xo'sh, kim bo'lishi mumkin? Alisher Usmonov, o'tgan kunlar tishi og'riyapti. Birinchi marta Alisher Usmonovdan keyin o'tgan kunlar degan so'zni eshitdim. Menga variant kelmadi lekin. Umuman, menga keldi. Qanaqa odam deb o'ylayapsiz shu odamni hozir siz? G'alati odam deb o'ylayapman men o'zim. Umuman odammi o'zi? Bilmadim. Odam emas u. Yo, men o'zi nima haqida? Odam, men boshida aytdim, odam bilan bog'liq dedim. Xo'sh. Demak, juda ham mashhur inson, juda ham xushovoz xonanda desak aytsam, muxlislari juda ham ko'p. Istiqlolda konsert ham bergan. Biz O'zbek estradasidan. O'zbek estradasidagi. Menmi? Vay. Kamtarlikni qarang. Qaysi gapimdan tushundingiz? Siz haqingizda gap ketayotgan. Yo'q, qachon tushim o'rgan ekan deb hayron bo'lib turdim-da, lekin u kunlar hali o'tib ketmadi-yu, demoqchi bo'ldim. Bu Alisher Usmonov sizga nima aloqasi bor? Familiya Usmonov, Masrur Usmonov. Aa, familiyangiz Usmonov. To'ppa to'g'ri. Bo'ldi, sizga boshqacha imkoniyat beramiz. Qani? Gap siz haqingizda ketyapti. Faqat tushuntirib bering, nima uchun har biriga. Rostdan ham Masrur Usmonov yashiringan. Hazildan tashqari Masrur Usmonov yashiringan. Faqat tushuntirib berishga harakat qiling. Nima uchun siz? Agar siz Masrur Usmonov ijodi bilan yaqindan tanish bo'lsangiz, kuzatib borayotgan bo'lsangiz. Yo'q, rahmatli O'lmas Alixo'jayev meni 3 klipimda rol ijro etganlar. Xo'sh. Ya'ni shu o'tgan kunlar filmidagi Otabek rolini ijro etgan o'zbek kinosini haqiqiy qahramoni deb aytishimiz mumkin bu insonni. Sizga bog'ligi bor. O'tgan kunlar haqidagi mantiq to'ppa to'g'ri. Aynan shunday. Menga bog'liqlik joyi shu deb o'ylayapman. Bunda shu to'g'ri topdingiz. Lekin bu nimaga bog'liq? Ne, Alisher Usmonov qo'yib qo'ydingiz. Familiyangiz Usmonov, xabaringiz yo'q. Bo'ldi, o'tib ketdi. Xo'sh. Xo'sh.
Qachon tushib olgan ekanman? Yo'q. Qaysi klipimizda shunaqa joyi bor? Jenisbek, siz mani ashaddiy muxlisimisiz? Xo'sh. Qani? Qaysi ki mana mana bu ana onajonim meni deganda mana qilib turadi. Onajonim meni. Ya hech bitta tushayotgan bo'lib so'ragan joyi. Qaramasmi? Yo'q. Qatta masalan sizlarga savol. Siz o'zi bitta qo'shiqni bilar ekansiz, bo'ldim. Voy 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 degan joy. Voy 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 degan joy. Mana. Bu o'sha voy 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 degan joy. Masrur Usmonov. Demak, siz o'zingizdan tashqari hammani topdingiz. Olqishlab qo'yamiz sizga. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, aziz teletomoshabinlar, MTV Show dasturining bugungi mehmoni Masrur Usmonov bo'ldi. Masrur aka, marhamat, tomoshabinlarimizga tilaklaringiz, niyatlaringiz, rahmatlaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin. Tilaklarimiz har doim xuddi shunaqa kayfiyatda yuringlar. Shu kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Boringlarga shukr. Sizlar uchun ijod qilamiz. Sog' bo'linglar. Juda ham zo'r tilak bo'ldi, lekin salgina bu joyi menga yoqmay turibdi. Samimiy chin dildan bo'ldi. Samimiy chin dildan, lekin har doim shu kayfiyatda dedingiz, bizni millionlab odamlar ko'ryapti. Kimdir agar hozir ayolim bilan sal tortishib qolgan bo'lsa, har doim mana shu kayfiyatda yuring. Har doim yaxshi kayfiyatda yuring deganga. Har doim yaxshi kayfiyatda yuringlar. Bo'ldi, mirshakar bo'ldi. Ana shu kayfiyat bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz va Masrur Usmonovdan chiroyli yaxshi bir ajoyib ijroda. Masrurbek, sizdan jonli ijroda. Voy voy degan joydan bo'lsin lekin. Farqi yo'q. O'sha joydan. Demak, MTV Show dasturining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi sonlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Yaqqa. Yodingdami biz yurgan chog'lar? Gullar chaman ochgan bog'larda nahot sevgi manguga qolding o'sha lola tergan tog'larda sog'inaman seni negadir o'tib ketgan bo'lsa ham yillar unutolmay qiynaldim bugun necha yilki uyqusiz tunlar yodingdami biz yurgan chog'lar gullar chaman ochgan bog'larda nahot sevgim manguga qolding o'sha lola tergan tog'larda ana Ket yodimdan go'zal Kelibasta holim so'rashim Suyukligim bormisiz deya Ibo bilan nozli qarashim Sog'inaman seni negadir o'tib ketgan bo'lsa ham yillar unutolmay qiynaldim bugun necha yilki uyqusiz tunlar yodingdami biz yurgan chog'lar gullar chaman ochgan bog'larda Ha sevgim manguga qolding O'sha lola tergan tog'lardan